insonlar ikki qismga bo'linadi bir qismi mushtahid ikkinchisi muqallid mushtahid degani shariatda o'zi oyat hadisdan hukm olishga kuchi yetadigan odamni aytadi bir qismi shunday ikkinchi qismi o'sha shariatdan şey, hukm olishga kuchi yetadigan mushtahidga taqlid qilish bu ixtilohni olib kelayotgan odamlar ikkalasidan ham emas Mujtahid desangiz ilmi yo'q hech narsani bilmaydi shariatni tushunmaydi shariatni yodlashlik bilan ish bitmaydi shariatni fahmlash kerak shariatni fahmlagan odamni faqih deydi yodlagan odamni hofiz deydi hukmlarni yodlagan kitoblarni yodlagan odamni hofiz deydi yod oluvchi deydi faqih odam u odam shariatni fahmlagan odam shariatni ipidan ignasigacha tushungan odamni aytiladi bu boyagi qiliqni qiladigan odam na mushtahid na muqallid ikkoviga ham kirmaydi o'zi jamoatdan ayrildi chiqib ketdi bir yurtda ulamolarimiz ki bir yurtda bir mazhab raviyasi rivoj topgan bo'lsa ana shu mazhabning ulamolari shu yurtda ko'p bo'lsa ko'p bo'lsa shu mazhabda yurish vojib dedilar boshqa yo'lni izlama xayolinga ham kelmasin degan yani. nega shu mazhabda yurish vojib chunki boshqa mazhabni u o'rga o'rganishi uchun imkoniyat yo'q boshqa mazhabning ulamosi bizning yurtimizda bormi hozirgi kunda shofiy ulamosi bizning yurtimizda bormi yoki kitoblari bormi yoki u kishining raviyasi bormi amalda yo'q ana yani shu hukmga amal qilsak bo'ldi bizda Hanafi mazhab rivoj topgan ulamolar ham hammasi hanafiy kitoblarimiz ham hammasi hanafiy ta'lim ham madrasalarimizda hammasi hanafiy raviyasini o'rgatadi boshqa mazhabning raviyasini biz o'rganishimiz uchun bilishligimiz uchun imkoniyati yo'q ba'zi bir yangi qiliq qiladiganlar shunaqa bahona bilan chiqadigan bo'lib qoldi bu mazhabdan buni olaman bu mazhabdan buni olaman uni talfiqul talfiq baynal mazohib deyiladi bu masala alohida masala o'sha mazhablardagi masalalarni qo'shib bir hukm chiqarish deydi ulamolarimiz bu talfiq masalasini shariatda durust emas dedilar bu talfiq bilan olingan hukmni botil dedilar u mazhabdan buni olaman bu mazhabdan buni olaman desa adashadi nega chunki insonning nafsi nimani yaxshi ko'radi yengillikni yaxshi ko'radi bu mazhabdan bir yengil masalani oladi bunisidan bir yengilni oladi bunisidan buni yengi oladi axiyri xatarga duchor bo'ladi shuning uchun tayyor mushtahid borlar mazhab boshi borlar tayyor ahkomlar oyat hadisdan iste'bod qilib o'rganilib chiqilgan o'rganishlik uchun qonun qoidalar hammasi tuzilgan osh pishirilgan uni iste'mol qilsa bo'ldi shuncha tayyor narsani chetga surib qo'yib man o'zim masala olaman deyishlik bu o'ta johillikdir johillik boshqa hech narsa emas shuning uchun ilmga murojaat qilsak ilm ahliga murojaat qilsak bunaqa holatlarga biz duchor bo'lmaymiz islomning mohiyati talabi mo'min musulmonlar birdamlikda yashasin ittifoqda yashasin ulfatda yashasin tashqarilari ham ularni ichi ham ulfatda yashasin islomning talabi shu ixtilof yo'q la yo'qtat payg'ambarimiz alayhissalom ixtilof qilmang qalbingiz ixtilof qiladi dedilar mana bu musibat bo'ladi